Sizdeki bu sarı bole pizzadaki yangi mahsulot Monster aka. Yedirib qo'ysiz, iye varar. Yurgitdan aynalib ketasizdan. Akani ishni yedirib qo'yaman, o'zimni suv deb o'tirishingizni qarang. Men bu yerda yo'qman. Men Samarqanddagi ishxonaga ketyapman poyezdda. A monstrdan yedirib qo'ysiz, yevorardim. Yo'l yevorardim. Haqiqiy monstr kim o'tiribdi? Hozir ikkalamiz ham yevoradi. Hurmatli yo'lovchilar, poyez 3-chi yo'lakdan ishxonaga qarab yo'l olyapti. Fuu!